Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan judayam mazali, xamirlari ko'mir-ko'mir bo'lib chiqadigan tartaretka shirinligini tayyorlaymiz. Buni ko'pchilik so'ragan edi. Shuning uchun men tezroq chiqarishga harakat qildim. Sizlarga oson usulda ko'rsatib bermoqchiman. Qani bo'lmasam, boshladik. Birinchi idishimizga un solamiz. Unni elakdan chiqarib olamiz. Menda taxminan 300 gramcha un ketdi. Chunki men ko'p pishirayotganim yo'q. Kamroq qilsanglar, kamroq masalliq ishlatasizlar, ko'proq qilsanglar, ko'proq ishlatasizlar. Keyin 80 gram saharning pudrasi sovorasizlar. Mana hozir sovordim. Keyin ozgina aralashtirib yuborasizlar. Keyin bunga 150 gram yo sariyog' yo margarin solasizlar. Men sariyog' soldim. Uni farqi yo'q. Uy haroratida turgan bo'lgan margarin yoki-da xolodilnikdan olsanglar, qirg'ichdan chiqarib yuborasizlar. Uni umuman farqi yo'q va yaxshilab unga mana shunaqa qilib bir-biriga qorib yuboramiz. Keyin unga mana hozir men yana un sovordim. Qaraysizlarda, uninglar kam bo'lsa, yana solib margarinlari yo'q bo'lguncha yaxshilab un solasizlar mana. Aytganimdek, taxminan menda 300-350 gramcha un ketdi. Unaqa ko'p un ketmadi va ikkita tuxum sarig'ini soldim. 1 choy qoshiq, yo'q, 1 choy qoshiq emas, bitta katta qoshiqda qaymoq soldim yoki-da smetana solsanglar bo'ladi. Bu o'zingizlarning xohishingizga ko'ra. Menda smetana yo'q edi, shuning uchun qaymoq soldim. Qaymoq ham smetana ham xamirlarni ko'mir-ko'mir qilib beradi. Mana yaxshilab qoraveramiz. Mana tezda xamir bo'ladi. Yumshoq xamir, qo'lingizga yopishmaydigan xamir bo'ladi. Keyin bu xamirni xohlasanglar xolodilnikka qo'yib, tindirib, keyin pishirsanglar ham bo'ladi. Yo'q, qo'ymasdan turib sirazi pishirib olsanglar bo'ladi. Misol uchun men pahlavani shunaqa qilaman. Pahlavani bir ko'rsatdim-ku, tindirmasdan shunda yoyaveramiz. Shunda o'zi xamir yoymoqchi bo'lsanglar ham pisochniy xamirlarni xolodilnikka qo'ymasdan yoysanglar, sinmasdan zo'r yoyilib beradi-da. Shuning uchun farqi yo'q, pisochniy xamirlarni sirazi tugib yoki-da yoysanglar bo'ladi. Meni endi o'zingizlarni qolipingizga qaraysizlar. Qanaqa qolipinglar bo'lsa, shundan foydalanasizlar. Menda aynan tartaretka uchun qolip yo'q. Uyda bor qolipdan ishlatdim. Yumshoqroq demani qolipim cupcake'lar pishiradigan qolipga qildim. Shuning uchun 2-3 ta qator qilib oldim-da, cupcake qog'ozini qattiqroq bo'lsin deb. Bo'lmasa yumshoqligi bo'lib, g'alati bo'lib qoladi. Bunaqa yoyilib bermaydi-da. Qattiq bo'ladi. Mana O'zbekistonda bor tartaretka uchun aynan qattiq temirdan qilingan. Men shunaqa qolip hali topa olmagan edim, lekin topdim. Lekin u kelishigacha ancha bor. Shuning uchun boridan foydalanishga harakat qildim va sizlarga tezroq ko'rsatgim keldi. So'raganinglar uchun. Mana menda kattalariga qo'yibman, keyin kichkinalariga. Men yarim xamirni ishlatdim. Yarmini olib qo'ydim. Boshqa pechenyelar qilib yuborsanglar ham bo'ladi. Hadichaga boshqa pechenye qilib beraman deb ularni olib qo'ydim. O'zingizlarni zo'r shunaqa qolipinglar bo'lsa, bundan ham zo'r chiqadi. Bu qog'ozli qolip bo'lgani uchun sal qiyshuvroq chiqib qoladi. Chunki qog'ozda baribir yoki-da katta qolipinglar bo'lsa, shunda qilsanglar bo'ladi. Yoki-da listli cupcake qoliplar bor, o'shanga qilsanglar bo'ladi. Lekin shaklim mana bunaqa g'adir-budir, chetlari bunaqa chiqmaydi. Chiroyli chiqishi uchun mana shunaqa qolip ishlataman-da har doim. Endi qiyin bo'lsa ham uyda boridan tayyorlayman. Uylarda boridan qilsanglar bo'ladi. Qanaqa qolipinglar bo'lsa, shunga qilsanglar bo'ladi. Mana endi men qaymoqli krem qilyapman. Idishimda 200 gram qaymoq, keyin 100 gram moloko qo'shib yubordim. Qaymoqli morojniy krem qilib oldim. Ya'ni o'zingizlar xohlagan kreminglarni qilsanglar bo'ladi yoki-da sutli tuxumli krem qilsanglar bo'ladi yoki-da oq shokoladli krem qilsanglar bo'ladi. Uni umuman farqi yo'q. O'zingizlarga xohlagan kreminglarni tayyorlab olsanglar bo'ladi. Buni esimdan chiqibdi. 180 yo'q, men 170 gradusda 20 minutda pishirib oldim. Keyin mana tayyorlangan morojniy kremni ustiga xohlagancha mana shunaqa qilib solib chiqdim. Qolipda o'zingizlar xohlagan narsangizda solsanglar bo'ladi. Keyin aytganimdek, xohlagan kreminglarni ham tayyorlab olsanglar bo'ladi. Uni umuman farqi yo'q. Bizga morojniyli krem yoqqani uchun qo'yib chiqdim. Shunaqa morojniyli krem hadichaga ham yoqadi va bu tez tomon bo'ladi. Keyin mana o'zingizlar xohlagancha bezatasizlar ustini. Xohlasanglar qulupnay qo'yasizlar, xohlasanglar blueberry, malina, mana uyda
blueberry bilan malina bor edi, shu bilan qo'yib yasatib chiqdim. Juda ham mazali bo'ladi. Xamirlari ham ko'mir bo'ladi. Bundoq yumshoqroq ushlayapman. Qattiq ushlasangiz shundoq sinib ketadi-da. Mana qolgan xamirlardan mana yonida turibdi. Pechenyelar qilib yubordim Hadicha uchun. Sizlarga yoqqan bo'lsa, men sizlardan har doim like va kommentariy kutib qolaman. Va bundan zo'r videolar kutib qolinglar, mana retseptlar kutib qolinglar va keyingi videolarda ko'rishguncha hozircha xayr.